ajoyib o'rlardan nafaqat mijozlari bilan mijozlarni xursand aylash maqsadida, mijozlarni ko'nglini topish maqsadida ajoyib Samarqandda dog'i ketgan Gulnavo Media Estrada birlashmasi bor. Organizatorlik jihatidan ajoyib o'zlarini mijozlarni sevadigan, ularga beminnat xizmat qiladigan. Nafaqat mijozlarni, balki ajoyib san'atkorlar uchun ham albatta ular hurmat yuzasidan o'zlarini juda ham chiroyli ajoyib sovg'alari bor. Aynan san'atkorlar uchun Gulnavo Estrada birlashmasi tomonidan va aynan mana shu sovg'ani organizatorlik jihatidan tashkil etgan Urgaz Gilam zavodi nomidan Dildoraxon Niyozova uchun ajoyib sovg'ani taqdim etmoqchilar. Bitta chiroyli gulrang qarsak chalib qo'yamiz aysizlarimiz. Xush kelibsiz Dildora opa, Samarqand shahriga juda ham ko'p sizlarni, sizni muxlislaringiz bor. Mana shu Urgaz Gilam zavodi nomidan ajoyib gilam siz uchun Dildora opa. Qarsak chalamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling xalqni ardog'ida. Eng sevimli, suyukli san'atkor bo'lib yurish har doim sizga nasib qilgan bo'lsin. Va yana bir ajoyib inson bor. Amerika Qo'shma Shtatida Aziz akamiz, Sayyora onajonimni eng sevimli kuyovlari nomlaridan ham sizni tabriklaymiz. Opajonim, ilohim har doim Samarqandga yaxshi kunlarda kelib, Samarqand ahlini xursand qilib, mana shunday o'zingizni san'atingiz bilan xursand qilib ketish har doim sizga nasib qilgan bo'lsin. Hammasi uchun Alloh razı bo'lsin. Sog' bo'linglar. Hozir juda ham baxtliman. Goh paytda shunaqa insonga hayol keladiki, gunoh qilmayotganmikinman, xato yo'lda emasmikinman. Mana shu singlimiz bilan birga hozir o'ylashib gaplashayotgandik. Baxt manimcha seni g'oyibona mana duo qiladigan muxlislarim juda ham ko'p. O'shanaqa muxlislarimiz ko'p bo'lishini so'raymiz. Men o'ylaymanki, shu sizlarni duoinglar ozgina bo'lsa ham bizani gunohimizga kafforat bo'lsin. Hammamiz gunoh qilamiz, bandamiz beayb Parvardigor deydi. Lekin to'g'risini aytaman, men hozir juda ham baxtliman. Hurmat uchun Urgaz. Urgazga mana juda ham bu gilamlar uyimga ham yozganman, yoqadi juda ham. Sog' bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin. Mehnatingizga rozi bo'linglar. Juda ham xursand bo'ldim, lekin mana Samarqandda, Samarqandga o'zi juda ham kam kelaman. Vodiy xalqman juda ham yaxshi ko'rishadi, qo'llab-quvvatlab, poddershka qilishadi. Lekin hozir o'ylanib qoldim, Samarqandli ayollar unchalik xush ko'rmayman deb desam-a. Juda qarsak bo'lsin. Borligingiz bilinsin. Borligingiz bilinsin. Endi bu inson qancha kulsa, bir-birimizga ozgina bo'lsa ham kulib turib muomala qilsak, chiroyli gapirsak, mana shu chiroyli gapirsam bir insonga yaxshi so'z aytsa ham maktabda o'qituvchiga o'xshaydi.